Birinchi saboq, agar sen muvaffaqiyatli biznes va kompaniya tashkil etmoqchi bo'lsang, demak sen juda ham qattiq ishlashing kerak. Bu nima degani? Masalan, biz akam bilan biznes boshlashda ijaraga uy olishimiz kerak bo'lganda, biz ijaraga ofis olganmiz va shu ofisda yashab tunaganmiz. Hatto bizni shunchalik motivatsiyamiz bo'lganki, bizni bir dona kompyuter ham qoniqtirgan. Kunduzlari akam kompyuterda ishlasa, kechalari uxlamay men kompyuterda ishlab chiqardim. Agarda kimdir 50 soat ishlasa, agar siz 100 soat ishlasangiz, 1 yildan keyin siz undan 2 barobar oldinda bo'lasiz. Demak, harakat qilish kerak va barcha qiyinchiliklarga tayyor turish kerak bo'ladi. Ikkinchi saboq, agar siz ulkan kompaniya yaratmoqchi bo'lsangiz yoki biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, kuchli jamoani tuza olishingiz kerak. Kuchli jamoani kuchli rahbari ham bo'la olishingiz kerak bo'ladi. Umuman olganda, barcha kompaniyalar ham insonlardan tashkil topgan. Agar shu insonlar bo'lmaganda, kompaniyalar ham bo'lmas edi. Jamoaning fikri bir yo'nalishga yo'naltirilgan bo'lib, maqsadga ishonsa va maqsad sari harakat qilsa, albatta muvaffaqiyatga erishiladi. Muhimi kuchli jamoani to'plash va kerakli insonlarni o'z atrofiga birlashtira olishdir. Uchinchi saboq, o'z e'tiboringizni shovqinga emas, signalga qarating. Misol uchun Tesla kompaniyasida biz biror marta ham reklamaga pul tikmaganmiz. Biz barcha pullarni kompaniyaning rivojiga, taraqqiyotiga, dizaynga va yangi texnologiyalarning kashfiyotiga qaratganmiz. Men o'ylaymanki, bu to'g'ri qarordir. Har bir kompaniya egasi o'z kompaniyasining kelajagiga va taqdiriga be'tibor bo'lmasligi lozim.